Keling, aka. Assalomu alaykum. Va alaykum Hormang. assalom. Yaxshilasizlarmi? Qaymoq kerak edi. Nechi pul bo'lyapti? Yarim litri 50 ming. Solib beraymi, aka? 50 ming? Ha? 2 kun oldin 30 mingga oluvdim-ku. Endi, aka, Ramazon oyi bir oy bo'lsa, shu paytda ishlab qolmasak, qachon ishlaymiz, aka? Qancha solib bering? Yo'q, rahmat. Patirmi nomi, aka? Patir kerak edi. Shu ikkita patir berib yuborsang. 30 ming bo'ladi, aka. Iya. 10 mingdan olyotdi-ku. Yo'q, aka, sal Ramazonga o'zi qimmatroq olyapmizda, shunga narxlar oshib qolgan, aka. Ha, mayli. Assalomu alaykum. Keling, aka. Alaykum assalom. Qo'y go'shti kerak edi 2 kilo. Nechi puldan bo'lyapti? Qo'y go'shtili 130 mingdan bo'lyapti, aka. Buncha qimmat qilib yubordinglar. 110 mingdan olyotdi-mu? Endi, aka, hozir bilasiz, Ramazon oyi. Shu oy foydalanmasa, qachon foydalanamiz? Ha, shunaqa deng. Bu oyda qimmat qilib emas, arzon qilib odamlarning duosini oladigan oy. Har bitta qilingan yaxshiligiga 10 ta savob yozilar ekan. Bu oyda bir dona xurmo ehson qilib savob oladigan oy. O'zingiz ham ro'zamisiz? Alhamdulillah, ro'zaman. Ramazon oyidan to'g'ri foydalanaylik, azizlar.